Yodingizda bor, avvalroq Adliya vazirligi agar davlat organi o'zbek tilida ish yuritmasa, ana shu joyda faoliyat olib borayotgan mansabdorlar javobgarlikka tortiladi deb qonun loyihasini taqdim etgandi. Va ana shundan so'ng Rossiya tashqi ishlar vaziri rasmiy vakili Mariya Zaxarova o'zbek tili haqida fikr bildirib, rosa o'zbeklarning tanqidi ostida qoldi. Mariya Zaxarovaning fikriga ko'ra, ko'pchilik o'zbeklar rus tilini xohlayotgan emish, yuqorida aytilgan qonun loyihasining tarafdorlari kam ekan. Va mana shu fikrlarni bildirilgandan so'ng ijtimoiy tarmoqlarda Zaxarovaga nisbatan aytilgan gaplar juda ko'p bo'ldi. Muhbirimiz Yuksalish umummilliy harakati raisi Akmal Burxonov bilan suhbatlashdi. Zaxarovaning fikrlari qaysidir ma'noda yaxshi degan u. Nima uchun? Aynan o'sha boshqa davlatning rasmiy vakilining munosabat bildirgani bu jamoatchilikda, parlament a'zolarida ham ko'plab muhokamalarga sabab bo'ldi. Chunki birinchidan rasmiylarning munosabat bildirishi. Endi yaxshi yomon tomoni haqida gapiradigan bo'lsak, albatta buni oqlab bo'lmaydi hech qanday, lekin yaxshi tomoni haqida gapiradigan bo'lsak, anglab yetdikki, o'zbekistonliklar, ya'ni fuqarolarimiz, vatandoshlarimiz o'zlarining tillarini saqlab qolish uchun, mustaqilligimizni saqlab qolish uchun qay darajada jonlarini jabborga berishlari, umuman o'zbek tilini qanchalik sevishlarini ko'rdik. Chet davlatlardagi mana shu munosabat bildirgandan keyin tezroq o'sha o'zbek tili masalasidagi tartibga soluvchi qonunchilikni ham yana bir marta ko'rib chiqish maqsadga muvofiq ekanligini bildirishdi.